Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Facebook'dagi navbatdagi jonli efirimizni boshlaymiz. Demak, mikrofon qarshida Norvegiyadan Kamina Ulug'bek Bakir. Eslatib o'tamiz, bugun 2018-yilning 6-avgust dushanba kuni. Ayni daqiqalarda Norvegiyada soat 18:05 o'tib bormoqda. O'zbekistonda esa soat oqshomgi 21:05 o'tib bormoqda. Dasturimizga xush kelibsizlar, qadrli do'stlar. Demak, odatdagidek avval demak texnik tomonini tekshirib olamiz. Kimda-kim bizni demak ovozimizni yaxshi sifatli eshitib turgan bo'lsa, iltimos shu oynani ostiga bir izoh berib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Demak, mana birinchi tinglovchimiz Shahlo Nazarovadan. Demak, mana bunday belgi keldi. Demak, siz bizlarni eshitib turganingizdan mamnunmiz. Qadrli tinglovchilar, demak, avval xabar qilganimizdek, kuni kecha, ya'ni 3-avgust kuni Amerika Qo'shma Shtatlaridan O'zbekiston poytaxti Toshkent shahriga uchib borgan asli O'zbekistonning Qashqadaryosida tug'ilgan 32 yoshli Amerika Qo'shma Shtatlari fuqarosi tadbirkor Bobur Hasan O'zbekistonga kiritilmadi. Biz bugungi suhbatimizda demak Bobur Hasan bilan jonli yoyinda mana shu haqda gaplashamiz. Ayni damda demak 3-avgust kuni Bobur Hasan Toshkent aeroportidan Moskvaga deportatsiya qilingan va hech qancha o'tmasdan Qozog'iston poytaxti Astanaga kelgan. Ayni damda demak Bobur Hasan biz bilan jonli efirda Astanadagi mehmonxonalardan biridan demak bog'langan. Avvalambor assalomu alaykum Boburjon, dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum Ulug'bek aka va assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Va alaykum assalom Boburjon. Demak, qadrli teletomoshabinlar, bundan avval demak 2 oycha avval Amerika Qo'shma Shtatlaridan yana bir qashqadaryolik tadbirkor Zokir Aliyev ham Ramazon hayitining 2-kuni O'zbekistonga borgandan keyin Qashqadaryoda hibsga olinib, bir haftadan keyin shartli ravishda ozod etilgan edi. Ayni damda demak Zokir Aliyev O'zbekistonda ta'til vaqtini o'tkazyapti. Qurbon hayiti yaqinda Qurbon hayitini o'tkazib, demak 90 kunlik vizasi tugagandan keyin yana Amerika Qo'shma Shtatlariga kelishi kutilmoqda. Bu yil esa O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni xorijdagi o'zbekistonliklarni vatanga da'vat etishdan ilhomlanib borgan Shvetsiyadan demak taniqli siyosatchi Rafiq G'aniyev hamda huquq himoyachisi Muhiddin Qurbonovlar ikkalasi ham Shvetsiyadan O'zbekistonga borganda ular ham O'zbekistonga kiritilmasdan orqaga demak qaytarib yuborilgan va navbatdagi demak shunday muammoga duch kelgan vatandoshimiz mana Bobur Hasan bilan bugun suhbatimizni boshlayapmiz. Demak Boburjon, avvalambor mana sizga shu muammo yuzaga kelgandan beri sizni shaxsingizga, umuman loyihalaringizga, ishlaringizga qiziqish kattayib ketgan, kuchayib ketgan. Shu bir boshdan boshlasak-da, mana sizni ko'pchilik endi tanib boryapti. Umuman olganda Boburjon, siz qachon, qayerda tavallud topgansiz, qanday oilada tavallud topgansiz, shundan boshlasak-da, keyin sekin asta boshqa savollarga o'tamiz. Marhamat. Alo. Boburjon. Demak, bizda texnik nosozlik bo'lyapti. Hozir qaytadan Boburjonga ulanishga harakat qilamiz. Boburjon? Alo, uzilib qoldi. Uzilib qoldi. Hozir yaxshi eshityapsizmi? Ha, yaxshi eshitilyapti.
Demek savalda eşitmedi değil mi benimce? Yok yok, savalda eşitmeye kaldım. Huzur. Demek ki savalda yine kaytarıp ötemem. Mene siz bilen şu muamma bu genden ki Özbekistan'a kiritilmegenizden keyin umen içtimai termoklarda sizi şahsizge, umen layık hangizge, işlerinizge kızıkış Özbekistan'a arası da tabarı köpeği barmakta köplep savallar var. Yani şunun için sizin yakından tanıştırsak da mene Özbekistan'a cümleden tinglaçılarımızge. Umumen siz kaçan, kayırda, kendi ailede tevallüt topgansız. Şundan başlasaydı ki başka sorular götürmez. Merhamet. Yaşı. Benim ismim Babur Hasan. Ben 1986 yıl Qashqadaryo devleti Shahrisabz tumanida tug'ilganman. 2005 yılgacha O'zbekiston Respublikasida yashaganman. Ve 2005 yıl Amerika Qo'shma Shtatlariga kelganman. Kelishining sababi biz oilamiz asosan o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullanganligi va bizning akamizga yarasha tegishli bo'lgan mol-mulklarni noqonuniy o'sha yo'llar bilan olib qo'yganligini va bunga biz meni oila a'zolarim bir necha marotaba norozilik aksiyalarini uyushtirganda bu oldingi hukumat Karimov davrida qattiq ta'qibga olinib biz majbur bo'lganmiz biz O'zbekistondan chiqib ketishga 2005 yildan beri Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab kelaman. Demek 13 yildan beri AQShda yashaysiz, to'g'ri shundaymi? Shunday. AQShni qaysi shtatida yashaysiz agarda sir bo'lmasa? Missouri shtatining St. Louis shahrida. Yaxshi. Endi Boburjon siz qayerlarda tahsil olgansiz? Umuman ma'lumotingiz qanday? Qaysi sohalarda o'qigansiz? Men 9 sinfgacha Shahrisabz tumanidagi 9 sinfda maktabda o'qiganman. Undan keyin 1 yarim yil Qarshi davlat universitetidagi akademik litseyda 1 yarim yil o'qiganman. Undan keyin Amerikaga kelganman va bu yerda o'sha St. Louis Community College va bu yerda tugatganman. Undan keyin hozir kecha kunduzda Ozim shtatning Missouri shtatida University of ya'ni Missouri shtatida tahsil olyapman. Endi u tahsil olayotgan joyingiz qanday yo'nalish? Endi o'zbekchasiga aytganda o'zbek yo'nalishim bu logistika, ya'ni bunaqa logistika bo'yicha tahsil olyapman. Nechinchi kursda hozir? Bu yerda o'sha bu yerda kurs emas, bilasiz bu yerda semestrlar ko'proq rol o'ynaydi. Hozirgi kunda bizda agar aytadigan bo'lsa 2-3 kurs. Demak, bu universitetda, o'sha AQShdagi. Universitetda. Undan oldingi kollejdagi tahsilingiz qanday yo'nalishda edi? Shunchaki, nima deydi, St. Louis Community College, ya'ni Business Administration. Demak, biznes sohasi bo'yicha. Demak, O'zbekistondan 19 yoshingizda chiqib ketgan ekansiz, shundaymi? Shunday, shunday. Nima oilaviy oila shaxsiy oilangiz bormi? Yo uylanganman. Uylangan farzandim bor. Aha, ular AQShda. Shunday. Endi mana sizni biz umuman Choriyevlarni oila a'zosi sifatida bildik avvalambor chunki sizni akangiz menimcha oilani to'ng'ich farzandi Bahodir Choriyev, shundaymi? Shunday, shunday. Demak, sizni akangiz, ya'ni Bahodir Choriyev, o'sha taniqli, demak, siyosatchi, muxolifat arboblaridan biri. Demak, menimcha 15 yil bo'lib qoldi birdamlik tuzilganiga ham. Bo'lgan bo'lsa kerak. O'sha 2003 yillarda, menimcha 15 yildan o'tdi. Demak, O'zbekistondagi taniqli siyosatchi, demak, Bahodir Choriyev, kechirasizlar, birdamlik xalq demokratik harakatiga asos solgan va ayni damda u kishi ham Amerika Qo'shma Shtatlarida yashaydi. Bahodir Choriyev siyosatchi o'laroq, demak, O'zbekistonda o'sha ko'plab norozilik namoyishlari, ya'ni Islom Karimov rejimiga muxolifatda bo'lgan. Demak, o'sha 2005 yilda O'zbekistonda Choriyevlar oilasiga, demak, hukumat tomonidan bosimlar, tadbirkorlik ishlariga bosimlar o'tkazilgandan keyin ko'pchilik va ko'p mana shunday muammolardan keyin, demak, Choriyevlar oilasi Amerika Qo'shma Shtatlariga, demak, muhojiratga yuz tutishgan. Yanglishmasam, sizlar juda ko'pchilik aka ukasizlar Amerikada, Boburjon. Shular biz ya'ni Amerikada, ayniqsa 7 aka uka Amerikada istiqomat qilamiz.
yetti aka uka hammasi shu tadbirkorlik bilan shug'ullanasizlar, to'g'rimi AQShda? Shunga yaqin desak ham bo'ladi. Oilani eng kenjasi sizmisiz? Yo'q, kenjasidan bitta kattasiman. Kenjasi O'zbekistonda yashaydi. Ha, tushunarli. Demak, 8 o'g'il. Xullas kalam, mana Boburjonni mana qisqacha tarjima holi bilan sizlarni tanishtirdik. Endi mana 13 yil ichida Amerika Qo'shma Shtatlarida siz avvalambor qanday muvaffaqiyatlarga erishdingiz biznes bo'yicha? Shular haqida aytib o'tsangiz, marhamat. Yaxshi. Men o'sha Amerikaga kelganimda, birinchi kelganimda hech qanday bir bu yerda bilim yoki bir biznes sohasida hech qanday bir tajribam yo'q edi va o'sha bir necha yil yashagandan keyin, o'zimni ustida ishlagandan keyin, o'qib bo'lgandan keyin biznesda kirishni va biznesda faoliyat yuritishni boshladim va ayni kezda hozirgi kecha kunda turli xil biznes faoliyat turli xil biznes bo'yicha faoliyat yurg'izaman. Ayni kezda logistika, ko'chmas mulk, undan keyin maishiy xizmat ko'rsatish va fermer xo'jaligi bilan shug'ullanaman. Demak, AQShda ayni damda sizni biznesingiz fermer xo'jaligi, qishloq xo'jaligi bilan bog'liq. Yo'q, AQShda emas. Meni fermer xo'jaligim Turkiya davlatida joylashgan. Ya'ni Turkiya davlatidan yerdan yer sotilib, yer sotib olib, ya'ni yerda katta bir firma tashkil qilganman. Ya'ni yerda qoramol yetishtiraman. Qoramol yetishtirasiz. AQShdagi biznesingiz qanday biznes? AQShda biznesim ko'chmas mulk, keyin logistika va asosiy yana biri bu mana bu maishiy xizmat ko'rsatish, ya'ni o'sha servis darajasidagi katta mashin traklar deymiz, fuqarolarga tuzatish bo'yicha xizmat ko'rsatish va call centerlarni yurg'izaman AQShda. Demak, o'sha traklarga texnik xizmat ko'rsatish. Texnik xizmat ko'rsatish. Shunday. Endi Boburjon, mana 32 yoshingizda mana shunday muvaffaqiyatga erishibsiz. Sizni, demak, Amerikada, umuman o'zbekistonliklar ichida millioner deb aytishadi. Mana Baxtiyor taniqli jurnalist Baxtiyor Shohnazar o'zini yaqinda chop etilgan chet elda yashash Amerika kitobida ham shunday yozilgan. Siz haqiqatdan ham millionermisiz? Endi men unda o'zimga ot borsa anaqa qilgim kelmaydi. Millioner yoki nima deydi degan. Уже menga bu nima desam ekan. Lekin o'sha bir narsani aytib olishim mumkin. Men Amerikaga kelgan vaqtim o'sha yonimda 2 dollar bo'lgan. Eslayman, haligacha shu 2 dollar men uchun turibdi. Lekin shu 2 dollarni shuncha yillar ichida millionlarga aylantira oldim. Demak, omadingiz yurishibdi. Bundan keyin ham sizga omad tilaymiz. Endi Boburjon, mana O'zbekistonda Islom Karimov demak, vafotidan keyin mana o'tayotgan 2 yil ichida islohotlar jadallik bilan olib borilyapti. Endi kim bunga qanday qarashdan qat'iy nazarda mana O'zbekistonda islohotlar bo'lyapti, lekin shu bilan birgalikda o'sha 25 yillik o'tgan tuzumda ba'zi asoratlari hali ham davom etyapti. Bu hammamiz bilamizki, bu 1 yil 2 yil ichida tugab bitmaydi 25 yillik muammo, lekin mana o'tgan 2017 yilda ilk bor prezident Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkilotini demak 72-chi genassambleyani sessiyasiga borganda o'zbekistonliklar bilan uchrashdi. Undan keyin mana bu yil birinchi rasmiy tashrifida Oq uyda Tramp bilan uchrashgandan keyin ham o'zbekistonliklar bilan uchrashdi. Mana yaqinda bir oydan keyin demak prezident Mirziyoyev Fransiyaga prezident Makron bilan uchrashishga hozirlik ko'rilyapti va undan keyin oktyabr oylariga borib Yevropa ittifoqi, ya'ni Bryusselda ham uchrashuv bo'lishi demak aytilmoqda. Shu nuqtai nazardan mana prezident Mirziyoyev o'zbekistonliklarni AQShdagi tadbirkorlarni da'vat etish, O'zbekistonga investitsiyalar kiritishdan siz ham ruhlanib, demak shu yangi loyihalarga qo'l urgansiz. Shundaymi?
Shunday, shunday. Avvalambor, sizga mana shunday O'zbekistonga investitsiya olib kirish, mana shu sizni loyihalaringiz qanday, mana shu g'oyalar qanday sizga keldi va bular bo'yicha O'zbekistonga sarmoya olib kirish bo'yicha o'tgan bir yil ichida qanday etaplardan o'tdi? Shularni bir tartibli qilib boshdan aytib bersangiz. Marhamat, Boburjon. Yaxshi. Men o'sha boshida o'sha aytganimdek, Amerika va qolaversa qo'shni Qozog'iston, Turkiya va Ukrainada biznes faoliyat yurg'izaman. Shu vaqtgacha men o'sha Karimov davrida bo'lganda ham men O'zbekistonga investitsiya kirgizmaganman va kirgizish niyatiman bo'lmagan. Sababi u yerdagi adolatsizlik, u yerdagi bo'layotgan jarayonlarda meni qoniqtirmaganligi uchun umuman qiziqmaganman. Davlat rahbari almashgandan keyin, ya'ni yangi prezident Shavkat Mirziyoyevning olib borayotgan islohotlarini ko'rib, ya'ni o'sha tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashi, imkoniyatlar berilayotgani va islohotlarni ko'rib, men 100% ishondim, ya'ni prezidentni olib borgan ishlariga va o'sha oxirgi bir nechta nutqlarini eshitib, ya'ni o'sha vatandoshlarga qarata O'zbekistonga aytinglar, samolyotlarni yotqizinglar, beramiz degan chiqimlar ro'yxatini men ham o'sha ajina bo'lsa ham o'z vatanini rivojlanishga hissa qo'shish uchun ikkita loyihani men ishlab chiqib. Boburjon, Boburjon, kechirasiz, ovozingiz yaxshi eshitilmayapti. Bir mikrofonga yaqinroq nima qilasizmi? Internetdanmi? Yaxshi. Men o'sha xalqimizga va o'sha davlatimizga bir foyda keltiradigan loyihalarni ishlashga boshladim va shularni ikkitasini tuzib o'zimizning mana shu AQShdagi elchixonasiga bergandim. Bu loyihalarim o'sha birinchisi bu o'sha O'zbekiston bo'ylab 2000 ta zamonaviy ozoda toza hojatxona qurish. Ikkinchisi esa o'sha O'zbekistonning yirik shaharlarida ko'p qavatli parkovkalar qurish. Bu loyihalarimni sababi o'sha kirgizim sababi o'sha prezidentdan olib borayotgan hozirgi siyosati. Ya'ni o'sha siyosatidan men qoniqqanim, ya'ni o'sha siyosatini ko'rganim va xalqning ishonchi bo'lganligi uchun men ham ishondim. Demak, ham ishonaman. Bu loyihalarni mana shu 2017-yilda tuzib bitirganmisiz? Yo'q, 2017-yildan, o'sha mana shu 2018-yilning yanvar oylaridan boshlagan men. Sababi men o'sha ko'p Qozog'iston biznes yurganda dekabr oylarida Qozog'istonning o'sha mustaqillik yilida bir katta bir o'zi o'sha ishxona. Boburjon, aloqa nimagadir aloqa yomon bo'lyapti-da, bir siljiyapti, nima aloqa siljib beryapti. Bir mashinani xayriya mundab kelyapti. Yaxshi eshitilyaptimi? Bir o nima bo'lib beryapti-da, mehmonxonada internet yaxshi emasmi deyman? Qayta qo'ng'iroq qilaman unda. Mal. Demak, qadrli tinglovchilar, yana qaytadan Bobur Hasan bilan bog'lanamiz. Bobur Hasan ayni damda, demak, Ostonadagi mehmonxonada. Menimcha endi mehmonxonada yaxshi eshitilyaptimi? Internet muammo bo'lyapti shekilli. Hozir qanday eshityapsiz, Boburjon? Men sizni juda ham yaxshi. Mana shunday nimada tursin iltimos yo'nalish, chunki ko'chib beryapti internet. Umuman olganda mana Boburjon 2017-yilda oxirida bu loyihani bitirib tugatgansiz, to'g'rimi? Ya'niki qog'oz shakli. Keyin buni ko'tarib AQSh elchixonasiga bordingizmi? Washingtonga, O'zbekiston elchixonasiga? Ha, shunday elchixonaga bordik, elchixonaga berdik, elchixona ko'rib chiqib, boshida ishni boshlab yubordi va o'sha mart oylarida
Toshkent shahridan hokimi Toshkent shahar hokimiyatidan O'zbekiston AQShga delegatsiya keldi. Ular bilan ham ko'rishdik, maslahatlashdik. Ularga ham bu loyiha yoqdi va mart oyining o'sha so'nggi oylari deydi. Toshkent shahar oldingi hokimi, ya'ni familiyalari Rahmonov edi shekilli. U kishi bilan biz o'sha Amerikadagi tadbirkorlar bilan bo'lgan o'sha tili muloqot orqali biz loyihamizdan ochiqlaganmiz. Shunda u kishi bizni Toshkentga taklif qilgandilar. Keling, loyihangiz bizdan tanishtiring, biz loyihangizdan ishlaymiz deb bildirgandilar. Va shu kungacha elchixona bilan bu loyiha ustida biz ishlab kelamiz. Ya'ni hamma kerakli loyihani, hamma kerakli hujjatlarini topshirganmiz. Shu qatorida bu loyihani o'sha birinchi loyihamiz o'sha hojatxonalarni qurish masalasi bo'yicha O'zbek turizm qo'mitasiga ham berganmiz va parkovka masalasini esa Toshkent shahriga ham berganmiz. O'sha bugungacha bir necha marotaba murojaat qilganimda, ya'ni tezroq O'zbekistonga borib shu loyihani amalga oshirish uchun viza berishlarini bir necha bor so'radim. Bunga faqat shu elchixona vakillaridan bir javob bo'ldi. Biz hamma hujjatlaringizni O'zbekistonga yuborganmiz. O'zbekiston bizga hali Toshkent rasmiy javob kelmadi. Iltimos, kuting, kuting, kuting deb cheklanaverdi. Shu yo'lga chiqqan kunimgacha. Demak, mana shu mart oyidan beri aktivlashdi bu loyihangiz. Umuman qiziqish O'zbekiston rasmiylari tomonidan qiziqish bo'ldi va Toshkent shahri hokimi AQShga kelganda o'sha telemost orqali uchrashdingizmi yoki bunday jismoniy ham uchrashdingizmi? Yo'q, biz o'sha Toshkent shahrida shahrning o'sha hokimiyat vakillari kelganda jismoniy uchrashib, loyiha ustida gaplashdik, ya'ni maslahatlashganmiz. Ha. Endi hozir O'zbekiston keyin o'sha Toshkent shahar hokimi bilan telemuloqot orqali aloqa qilganmiz. Ishtirok etganmiz va loyihalarimizni taqdim etganmiz o'shanda. Demak, O'zbekistondagi rasmiylar qiziqish bildirilgan, lekin sizga o'sha borib bu loyihalarni amalga oshirish uchun viza berish paysalga solinib keldi, to'g'rimi? Shunday. Elchixona nima dedi? Faqat kutyapmiz Toshkentdan rasmiy javobni deyishdi. Shu bilan cheklanaverdi. Ular aytishdi, loyihangiz juda yaxshi, ya'ni O'zbekistonga kerakli loyihalardan ikkalasi ham. Biz bu loyihani ko'rib chiqib yubordik. Lekin bizni to'g'ri tushuning, biz rasmiy Toshkentga qaragandigimiz, Toshkent nima desa, biz shuni qilishimiz majbur ko'rishda menga tushuntirishdi. Keyin umuman, keyin sizda javob bo'lmagandan keyin siz hali yangi chiqqan qonunga binoan, ya'ni o'sha 100 dan ortiq chet el mamlakatlarining tranzit vizasidan foydalanib bordingiz-a O'zbekistonga. Xuddi shunday, ya'ni 4-iyulda o'sha O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'sha imzolagan qarorda, o'sha qarorda o'sha vizani sotilashdi o'sha bo'limlarda, ya'ni bir bo'limida shunaqa yozilganki, ya'ni 101 davlat fuqarolari O'zbekiston orqali 3-chi davlatga bormoqchi bo'layotgan bo'lsa va O'zbekistonda Toshkentni to'xtatgan bo'lsa va qo'lida 3-chi davlatga uchib ketadigan avia chiptasi bo'lsa, O'zbekistonga 5 kungacha qolish imkoni bor deyilgan qarorda. Men shu qarordan foydalandim. Endi qarang, shu o'rinda-da Boburjon, siz AQSh fuqaroligini qachon olgansiz? Men AQSh fuqarosini shu 2013 yil olganman. Demak, 5 yil bo'lib turganingizga, endi siz o'sha internetdan turib oldingizmi nimani, vizani, qanday bo'ldi shu jarayon? Yo'q, u viza olish shart emas, chunki qarorda deyilgan, ya'ni agar tranzit yo'lovchi bo'lsa, shu 101 davlatning fuqarolariga tegishli bo'lsa, 3-chi davlat avia chiptasi bo'lsa, viza talab qilinmaydi. Qilinmaydi. Endi qarang, sizning yo'nalishingiz qanday bo'ldi? Ya'niki marshrutingiz Washington, keyin meni yo'nalishim New York, Moskva, Moskva, Toshkent, keyin Toshkentdan Astanaga uchib ketadigan avia chiptam bor edi. Ya'ni 6-chi avgust kuni Toshkentdan Toshkent Astanaga uchishim kerak edi. Demak, New York, ya'ni Toshkentda 3 kun turishim kerak, 3 kun turishim kerak edi. Demak, New York, Moskva, Toshkent, Astana. Shuni yo'q. New York, Moskva, Moskva, Toshkent,
Toshkent. ya'ni 3 kun yo'lda qolib, keyin Toshkentdan Astanaga uchishim kerak edi. Ha, shuni aytyapman. Demak, sizni to'xtash joyingiz Astana edi, oxirgisi. Shunday. Astanaga viza kerak emas AQSh fuqarolariga, umuman Qozog'istonga. Viza kerak emas. Viza kerak. Endi qarang, sizga mana shu bo'yicha bilet oldingiz va Moskvaga uchib, Moskvadan keyin Toshkentga bordingiz. Shunday. 3-avgust kuni Toshkent vaqti bilan o'sha video murojaatingiz aytganda 17-larda Toshkentga qo'ndingiz. Ash Islom Karimov nomidagi xalqaro aeroportga, shundaymi? Shunday, shunday. Keyin nima bo'ldi? Mana endi shuni aytib bering. Mana qo'ndingiz. Men o'sha sam ana uchoqdan tushgandan keyin men kelisha pasport kontrol boshlandi. Ya'ni hamma o'sha uchoqdan tushganlarida o'sha pasport kontrol kelar ekan, men qarasam yo'l VIP bo'lim ekan. Keyin yo'lda men ko'rmadim hech qanday tranzit ko'rinishdagi ya'ni xaritani, ya'ni misol uchun tranzit yo'lovchilari, ya'ni aeroportlarda agar e'tibor bersangiz, yo'l belgilari bo'ladi, ya'ni belgilarda tranzit yo'lovchilar bu yerdan yoki chiqmoqchi bo'lsa bu yerdan degan. Lekin yo'lda afsus men ko'rmadim. Men keyin pasport kontrolga keldim va pasport kontrolga pasportimni berib, men tranzit yo'lovchiman. Men 3 kundan keyin Astanaga uchib ketish uchun vizam bor. Ya'ni prezidentga yangi qarori chiqqanligiga va men o'sha qarorga muvofiq 5 kun O'zbekistonda qolish imkonim borligini tushuntirdim. Ular xo'p dedi. Mendan 3-chi davlatga chiqib ketishimni aviachiptamni so'rashdi. Ko'rsatdim va tekshirishdi. Haqiqatan ham borligini tasdiqlashdi. Undan keyin bir necha soniyalardan keyin meni pasportimni oldida siz kutib turing dedi. Keyin pasportini olib yuqoriga chiqib ketdi. Bir necha soatlardan keyin o'sha chegara xizmatining boshlig'i meni oldimga kelib, siz O'zbekistonga kirish man etilgan ekansiz, sizni O'zbekistonga kirgiza olmayman dedi. Men so'radim, ya'ni nima uchun, qandaqa taqiq, iltimos menga shuni bir tushuntirib bersangiz, ya'ni biron bir sudning qarori yoki biron bir tashkilotning rasmiy hujjati bormi deganimda, menga deyildi-ku, yo'q, bizda faqat o'sha buyruq keldi, men o'sha buyruqni bajarishga majburman dedi. Unda men dedim, yaxshi, menga agar taqiq bo'lsa, men tranzit yo'lovchiman. Men 3-chi davlatga uchib ketishim uchun Qozog'istonga men keyingi reysga uchib ketaman deganimda va o'zimni investorman, qolaversa bu yerga rejalarim, loyihalarim borligini aytdim va tanishtirdim. Kerakli o'sha tashkilotlarga berganligimni aytdim. Chegara xizmatini o'sha boshlig'i xo'p dedi-da, yana pasportini olib yuqoriga chiqib ketdi. O'zini tanishtirdimi u chegara boshlig'i? Ha, ismini Nodir aka dedilar, lekin ko'ksiga ham yozilgan menimcha, o'sha yo'q yo'q yo'q, ko'ksiga yozilmagandi, faqat ismlari aytdi, ya'ni o'sha davlat formasida edi, ya'ni chegara xizmatining formasidagi harbiy forma lavozimidagi kishi edi. Lekin familiyasini aytmadilar, faqat ismini so'raganiga, o'sha murojaat qilganligi uchun o'sha ismini aytib tayyorlashdim. Va yana bir chiqib ketdi. Aradan bir yarim soat, bir soat o'tgandan keyin yana qaytib keldi. Dediku, Bobur Hasan, ming bor uzr. Men yana bir yuqori rahbarlar bilan gaplashdim. Ular yana shu narsani aytishdi. Men sizni O'zbekistonga kirgiza olmayman. Orqaga, ya'ni uchib kelgan reysiz bilan Moskvaga qaytarishim shart dedi. Kelgan men o'tirgan o'sha vaqtda tranzit zonada o'tirgandim. Men aytdim ularga, men tranzit yo'lovchiman. Tranzit yo'lovchi bo'lganligim, men 3 davlatga chiqib ketish uchun avio chiptam bor. Men o'sha 3 davlatga chiqib ketaman deganimda, yo'q, sizni biz Moskvaga yuborishimiz shart, O'zbekistonda qolishingiz mumkin emas, bizga shunaqa buyruq kelgan deyishdi. Va men soat 5 da qo'ngan bo'lsam, kechki soat o'sha 2 soatdan keyin yana Toshkent Moskva reysiga meni uchun chiqarishmoqchi bo'ldi. Shu kuchlar davomida boshqa bo'yinda o'sha soat millari qariyb 7:30 dan 8 yaqinlashib qolgan edi. Undan keyin o'sha Toshkent Moskva uchadigan samolyot, 7 da uchadigan samolyot
o'sha meni ana hal qilguncha kutib turdi va to'g'ri men samolyotga chiqib uchguncha o'sha Toshkent Moskva samolyoti 2 soat ushlab turishdi. Ya'ni o'sha yuborish uchun meni Moskvaga qaytarib yuborish uchun. Demak 9 gacha ushlab turishdi. Shuncha iltimos qildim ulardan. Ya'ni iltimos bu shuncha 250 ga yaqin yo'lovchini ushlab turmangizlar, ketaversin. Men sizlarga men O'zbekistonga kiraman deb anoqilayotganim yo'q. Men faqat o'sha bir huquqim tranzitdan foydalangan holda 3-chi davlatga chiqib ketishni istayman. Agarda unga ham ruxsat bermasalaring, men Moskvaga uchishni xohlamayman. Chunki men Moskvadan keldim. Men istasalaring, agar imkoniyat bersalaring, men hozirki bundan keyin qayerga reys bo'lsa, o'zimning yonimdan chiptani sotib olib uchib ketaman degan takliflarimga ham qaramasdan men o'sha majburan o'sha Toshkent Moskva yo'nalishidagi reysga chiqarishdi va o'sha Moskvaga qaytib keldim. Demak, soat 7 da uchadigan nimani samolyotda 2 soat ushlab turishdimi soat 9 gacha? Shunday bo'ldi. Endi qarang-da Boburjon, o'sha yerda sizga faqat bu o'sha chegara xizmatining boshliq og'zaki ravishda gapiryapti, bir qo'lingizga qog'oz tutqizmayapti. Yo'q, qo'limga hech qanday qog'oz yoki hech qanaqa bir hujjat bermadi. Nima pasportingizga ham birorta bir belgi qo'yildimi yo bir narsa bormi? Yo'q, pasportimga hech qanday muhr yo'q. Muhr yo'q. Siz O'zbek shu qo'lingizda chiptangiz bor xolos, O'zbekistonga borganligingiz haqida. Shunday. Ya'ni o'sha pasportimda nima deydi, kirdi ham muhr yo'q, chiqdi ham muhr yo'q. Endi sizga misol uchun O'zbekistonda hammasi bo'lib, demak Toshkent aeroportida demak 4 soat davomida bo'libsiz-da endi soat 5 dan 9 uchib ketgunga qadar. Shunday. Sizga biror bir bosim yoki boshqacha bir davlaniyalar bo'lmadimi u yerda kuch ishlatish yo boshqa? Yo'q, menga ochig'i juda yaxshi muomalada bo'lishdi. Lekin men o'sha chiqmayman degandan keyin o'sha chegara xizmatlari norozilik bildirganimdan keyin men Moskva reysiga bormayman, chunki men Moskvaga keldim degandan keyin o'sha ichki ishlarda xodimlardan naryad chaqirishdi. Men naryad kelgandan keyin naryad kelayam o'shalarga shunday ahvolligini tushuntirdim ichki ishlar xodimlariga. Ichki ishlar xodimlari meni eshitgandan keyin biz bu ishga aralasholmaymiz deganday qilishdi chegara xodimlariga va meni chegara xodimlari keyin o'sha nima edi bir necha vaqtdan keyin ya'ni o'sha 8:30 atrofi edi shekilli 8:45 atrofiga kelgandan keyin meni o'sha majburan samolyotga o'tkazishga harakat qilishdi. Keyin men o'sha nima deydi shuncha yo'lovchi kutib turganligi uchun qaror qildimki meni o'sha nima deydi ular ham tushuntirishdi, ya'ni bizga shunaqa buyruq kelgan, bizdan xafa bo'lmang, sizni biz O'zbekistonda bir soat ham ushlab turishimiz mumkin emas, shuning uchun chiqavering. Lekin sababini tushuntirish so'zlaridan keyin sababini tushuntirishmadi, nima sababdan siz sababini tushuntirishmadi, bizda to'g'ri tushuning, bizdan faqat xafa bo'lmang, biz buyruqni bajaramiz. Buyruq nima bo'lishi shu. Agar biz misol uchun sizni biz meni yoki shaxsiy adovatim yo'q sizga, tushundim sizni, yaxshi niyatda kelgan ekansiz, mana loyihalaringizni aytdingiz, planlaringizni aytdingiz, lekin meni tushuning, men harbiy odamman, men o'sha buyruqqa bo'ysunaman. Menga tushuntirishdi. Kimni buyruqligini ham aytgani yo'q. Tabiiy. Aytishmadi. Men aytdim, hattoki o'sha kimni buyrug'i kim deganda ham bilasiz, ular bu haqda ma'lumot berishni istashmaydi. Yuqori deb turaveradi. Yuqori kimligini yuqori deb kimligini bilmaymiz. Endi qarang, sizga demak 5 kungacha qonun bo'yicha ijozat bor edi. Siz 3 kunlikka 3 kun turmoqchi bo'lganingiz Toshkentda. Shunday, chunki meni yo'llashim shunday edi. Ya'ni ularga hatto mehmonxonada turishning berilgan bunda o'sha qog'oz bor edi. Ya'ni o'sha qonunda shunaqa berilgan, ya'ni agar misol uchun 5 kun qolmoqchi bo'lsangiz, albatta siz mehmonxonada bo'lishingiz shart. Men o'sha mehmonxonaga turishim to'g'risidagi mehmonxonadan olingan bron deymiz, ya'ni hujjatni ham ko'rsatdim. Ya'ni agar biz o'sha prezidentni qaroriga e'tibor beradigan bo'lsak, bemalol o'sha qarorda men to'g'ri kelardim, hatto mana u yerda hech qanday qonunbuzarlik bo'lgani yo'q edi. Endi Boburjon, qarang, mana 3 kunga agar sizga ijozat, ruxsat berishganda 3 kunni ichida nima qilmoqchi edingiz? Rejes qanaqa edi? Toshkentda bo'lmoqchimidingiz?
3 gündür de bizde bizim şeyler hani hem İran'a bir geldim ve şu vakt şu katarda bizim Özbekistan'da bu işini amalga aşırış için akillerimizden Yaxshi eshitilmayapti, kodlar Boburjon. Boburjon, yaxshi eshitilmayapti. Yana internet nima bo'lyapti? 3 kunda Toshkentda 3 ha, shu rejalaringizni ayting. 3 kunlik videolarim, 3 kunlik videolarim biz ush loyihani bir qismini o'sha men aytganimdek o'sha O'zbek turizm vakillariga, Toshkent shahar hokimiyat vakillariga bergandik. Ular bizning o'sha O'zbekistondagi vakillarimiz shular bilan ish olib borayotgandi. Ya'ni O'zbek turizm bilan Toshkent shahar hokimiyati vakillari bilan bizni o'sha norasmiy o'sha ko'rinishdagi uchrashuvlarimiz bor edi. Ya'ni o'sha juma kuni va shanba kuni shular anoqlangandi, kelishilgandi norasmiy ravishda fikr almashish loyihani o'sha nima deydi bir keyingi bosqichlar uchun nimalar qilishligini bir kelishib olish natijasi ko'rinish Demek olish jarayoni kutilayotgandi. Siz o'sha 3 kun Toshkentda shu loyihalarni amalga oshirish bo'yicha biznesmen va Toshkent shahar hokimiyati vakillari bilan uchrashuvingiz avvaldan belgilangan edimi? Biz o'sha norasmiy ko'rinishda belgilangandi. Demak, Toshkent shahar hokimiyati bilan ham. Vakillari bilan. Vakillar bilan. Endi xo'sh, bo'lmabdi. Bu narsa keyin Moskvaga ketdingiz. Keyin nima bo'ldi Moskvada? Moskvadan keyin Astanaga uchib keldim, chunki men o'sha video murojaatimda ham aytgandim. Bu loyihani men o'sha yanvarda boshlab cho'za bergandan keyin loyihani shu qatorida Qozog'iston davlatining AQShda elchixonasiga bergandim. Ular bu loyiha bilan tanishib chiqib, ko'rib chiqib, loyiha ularga juda ham qiziqligini, ayni kunda bu loyiha ularga kerakligini aytgandi va meni Astanaga rasman taklif qilgan edi o'tgan oy. Lekin meni Javlon aka Vahob bilan uchrashuvim bo'lganligi, endi o'sha kunga to'g'ri kelganligi men bu uchrashuv boshqa kunga qoldirgan edim. Ya'ni ishga qoldirgan shu Astana haqidagi rasmiy uchrashuv kelayotganda shu tosh Yana internet chatoq bo'lyapti. Bu yoqqa kelish. Yana uzilib qolyapti. Qayerdan davom etay? Hozir men qayta bog'layman. Demak, qadrli teletomoshabinlar, yana qaytadan Astanada hozir Bobur Hasan. Demak, Boburjon, eshityapsizmi? Eshitaman, shu uzilib qolgan joyini aytsin, men o'sha yerdan davom etardim. Demak, Qozog'istonga elchixonasiga topshirgan edim loyihani, deyatuvdingiz. Yani shu o'rinda da to'xtang, meni bir savolim bor-da, Boburjon. Mana siz bu loyihani O'zbekistonda amalga oshirishni rejalagansiz avval boshida, shundaymi? Shunday. Nima uchun bunday O'zbekistonga qaratilgan loyihangizni yana Qozog'istonda elchixonasiga ham topshirgansiz? Sababi bu loyihani ustida qariyb bir 15-20 yaqin kishi ishlayapti. Chunki loyihani o'sha biznes plani, loyihani o'sha har tomonlama mukammal ishlab chiqish uchun bunga biz guruhimiz bor edi. Bu guruhga men o'sha maosh to'lardim. Ya'ni ular ham bu loyihani tezroq amalga oshirishini chin dildan xohlayotganligi uchun va loyiha tezroq juda ham cho'zilib ketganligi uchun ya'ni shu loyihani biz Qozog'iston ko'rinishida ham tayyorladik va Qozog'iston elchixonasiga Qozog'istonning Amerikadagi elchixonasiga taqdim etdim. Ya'ni bu o'sha Qozog'iston bo'yichagi bir loyihani qismi, ya'ni O'zbekistonga alohida, Qozog'istonga esa alohida. Demak, bu O'zbekistonga alohida yo'q, ya'niki Qozog'istonga alohida loyiha, O'zbekistonga alohida loyiha edi. Shunaqa, lekin loyihani mazmuni bitta, lekinlik ma'nosi har xil. Misol uchun nima deydi? Chunki bu Qozog'iston bilan O'zbekistonning farqlari albatta bor, o'sha uchun lekin u yerda ham xuddi iStock ko'rinishidagi hojatxona qurishni biz taklif etganmiz va parkingni ham shuni aytganmiz. Endi qarang, demak, Astanaga shu maqsadda borgansiz. Avval Toshkentda hal qilib, keyin Qozog'istonga bormoqchi bo'lgansiz va hozir Shunday. Qozog'istonga keldiz. Endi qarang, Boburjon, mana sizni ikkita loyihangiz, o'sha yaqinda ham bundan 1-2 oy avval ommaviy axborot vositalarida, shu BBC'da ham
ko'zimiz tushgan edi o'sha sizni video roliklaringizga. Endi shu o'rinda mana endi siz loyihalaringizga to'xtalib o'tsangiz, mana shu hozirgi ikkita loyiha, mana shu zamonaviy ko'rinishda 2000 ta demak hojatxona, bu O'zbekiston bo'yicha, to'g'rimi? Shunday, O'zbekiston bo'yicha. Ha, endi mana ikkinchisi esa parkovka, ya'ni mashinalar turar joyi, o'sha ko'p qavatli turar mashina parkovkalarini ham videosini, roligini ko'rgan. Bu ham O'zbekiston bo'yicha edimi, shu parkovka masalasi ham, yo faqat Toshkent shahrigami? Shunday. Shunday. O'sha O'zbekistonning o'sha Toshkent shahri birinchisi boshlanadigan, keyin yirik shaharlarda nazarda tutilgandi, ya'ni Samarqand, ya'ni aholi gavjum joylarda o'sha o'rnatish nazarda tutilgan edi. Endi qarang, mana shu loyihangizni amalga oshirish uchun mana kechagi video murojaatingizda aytdingizki, 50 million dollar demak sarmoya kiritmoqchi bo'lgan shu ikkala loyihani O'zbekistonda amalga oshirish uchun, shundaymi? Shunday. Endi mana shu hozir mana har xil nimalar bo'lyapti, mana internetda bahs munozaralar. Shunga bir oydinlik kiritib o'tsangiz, bu mana shu loyihalaringizni kapitali, ya'niki bosqichma-bosqich boshqa bir tashkilotlar bilan hamkorlikda edi, hamkorlikdami yoki mana shu 50 million bu siz shaxsiy kapitalizmi bankdagi? Shunda o'sha ishda loyihalar biz O'zbekiston o'sha davlatiga biz aytganmiz, bu loyihalarni amalga oshirish O'zbekiston davlatida hech qanday mablag' hisoblamaymiz, faqat bu loyihalar qo'llab-quvvatlash va amalga oshirish kifoya deganmiz. Endi bu sarmoya birinchi qismi, ya'ni yaxshi eshitilmayapti yana Boburjon. Sizda yana bu yerda mana yomon internet deyaptida, manada xabar chiqyapti Skype'da. Ya'niki o'sha shu yer shu savolimdan boshlaring, ya'niki siz sarmoyangiz o'zingiznikimidi yoki demoqchi bo'lganim, siz buni bosqichma-bosqich amalga oshirishingiz kerakmidi, mana Amerikadagi boshqa tadbirkorlar bilan birgalikda? Endi bu loyihamiz birinchi o'sha hojatxonasi loyihamiz 40 millionlik edi. Bu ikkinchi loyihamiz o'sha parkovka 10 millionlik edi. O'sha birinchi o'sha ikkita loyihani 10 millionini o'zimning shaxsiy mablag'larimdan olingan o'sha pullar tikib, qolgan 40 millionni Amerika banklarini yo'naltirishdi kredit ko'rinishida. Demak, siz shu 10 million o'zingizni shaxsiy mablag'ingiz, qolgan 40 millionini demak o'sha Amerikadagi banklardan kredit olib, keyin amalga oshirmoqchi bo'lgan, shundaymi? Shunday. Birinchi o'sha hojatxona zamonaviy hojatxona nechi million dollarlik edi u loyiha? Endi bu hojatxona biz har bir bo'limiga, ya'ni bir qurilishga o'rtacha hisob 20 ming 25 ming atrofida xarajat bor edi qurish uchun, ya'ni qurib ishga tushirish uchun. Endi bu hojatxonalar demak umuman mana shu 50 millionga mana shu ikkita loyihani O'zbekistonda amalga oshirmoqchi bo'lgansiz. Shunday. Endi buni nimasida aytib o'tdingizki, video murojaatingizda 12 ming ishchi o'rinni yaratardim deb aytyapsiz. Shunday. Bu necha yil davomida 12 ming ishchi ish bilan ta'minlashingiz mumkin edi? Biz o'sha loyihamiz, ya'ni o'sha hojatxonamiz, biz o'sha hojatxona nomining biz iStop deb qo'ygandik. Ya'ni iStop biz o'sha 2 yilda nazarda tutganmiz, o'sha 2000 ta hojatxonani qurish O'zbekiston bo'ylab. Tez fursatda biz buni o'sha biznes planlarimizni hammasini biz ko'rsatib qo'yganmiz, ko'rsatib beramiz ochiq oydin va qancha muddat, qanaqa ko'rinishda quriladi, hammasini tushunarli qilib biz o'sha rahbariyatga berganmiz. Endi bu loyihamiz 2 yilda biz to'liq amalga oshirishimiz kerak edi, ya'ni bu oddiy har bir bo'limga o'rtacha hisob 6 kishidan ishlaydi. Ya'ni bir bo'limlar 24 soat, bir qilimlari esa o'sha soat 7 dan 10 gacha, 10 gacha. Abdul qilsizga tushuntirsam, bitta shuniyatlarda. Yaxshi eshitilmayapti, yaxshi eshitilmayapti yana. Yana nima dedingiz? 6 kishi dedingizmi? Bitta bo'limda 6 kishi
Ha, demek her bir bölümde 6 kişi Yok. 2000 ta cayda demek ki 2000 ta cayda 6 kişiden deyip ayıt yapsız 2000. da. Ha, şurada Yani de 4 kişi. Babırcan Sadece karın 6 kişi da böyle. 2000 takım 12 kişi. ha, şunday. Bu hacethananın özüge demek 12.000 ta işçi alınış gerekiydi. Doğru mu? İş bilen tamamlanış gerekiydi. Şimdi Nergin geç Ali, Parkovka geç. Pardon, 253 adam işlemlerle. 250-300 adam. Yani ne için aynen Baburcan bana şimdi layıkaya kol vurdu. Ne için bana şu zamanavi bana Avrupa, uman cahın endazalarına doğru keledigen o şey video rolü de körgemiz. Hem içi de o şey tohtu edigen caylarda. Bana Avrupa'da, Amerika'da hem şundik. Bana harcdakiler yaşlı bilendi. O şey tohtagen yerde. Demek Hojatxona zamonaviy va uning ichida bir do'koni ham, do'konchasi ham bo'ladi. Nima uchun siz aynan mana shu ikkita loyihaga qo'l urdingiz, boshqa loyihalarga emas? Bu loyihalar chunki sabab, o'sha boya aytganimdek, maqsad o'sha O'zbekistondagi davlat uchun, xalq uchun foydali loyihalarni ustida bosh qotdi va ikkita shu loyihalar uchun shu ikkalasini tanlab olgandim. Sabab esa bu o'sha hozir masalasi hozirgi kunda juda og'ir masala, ya'ni o'sha davlat tomonidan turizmga katta e'tibor berilyapti. O'sha chet eldan turizm turizmni sayyohlarni ko'proq O'zbekistonga jalb qilish va ularni ko'proq olib kelishda eng asosiy muammolardan sayyohlar mana shu hojat qilasi. Va qolaversa o'sha mahalliy aholining ham hozirgi kunda bu shaharlarga misol uchun mana bu bizda asosiy viloyatda bilan bog'laydigan avtomagistral yo'llarda toza ozoda hojatxona yetishmasligi katta muammo. Men o'sha larni ko'rib shu qaror keldimki, bu loyiha ham davlat uchun ham aholimiz va xorijdan keladigan mehmonlar uchun bir qulaylik yaratadi deb shahaga qo'l urdim. Endi bu loyihaning o'sha foydali jihatlari o'sha davlat uchun birinchi o'rinda yangi 12 ming yaqin o'rin yaratadi. Ikkinchisi o'sha turizm sohasidagi olib borayotgan o'sha islohot deymizmi yoki bo'lmasa ko'proq o'ziga jalb qilish uchun bu yanada rivojlantirish asqotadi. Uchinchi o'rinda bu davlat xazinasiga juda katta mablag' tushadi. Ya'ni bu 12 mingta ishchini agar biz o'rtacha hisob 1 milliondan bermoqchi bo'lsak, biz 1 milliondan ko'p qilganmiz. Men sizga endi qisqa qilib to'liq qilib tushuntirishga harakat qilyapman. O'sha 12 mingta ishchidan oylikdan olim qoladigan o'sha pensiyaviy fond, boshqa soliqlarni hisoblasak, mana bizning income olimi 20% va 20% ham ko'proq. 20% agar oladigan bo'lsak, 12 mingta ishchi oyligini bu oyiga davlatga tushadigan soliq 1,5 million dollar tashkil qiladi. Oyiga faqat bu ishchilardan olinadigan soliq. Qolaversa, hozirgi ko'cha kunduzda bizda hojatxonalar bor, hammasi pullik. Bu hojatxonalar ko'pchiligi talabga javob bermaydi, ya'ni ozoda, zamonaviy emas. Lekin hojatxonadan yuz yig'adigan kishilar hech qaysi davlatga soliq to'lamaydi. U pul hammasi o'sha kerakli odamlarni cho'ntagiga kirib ketyapti. Agar bu loyiha amalga oshganda edi, biz o'sha hamma to'lovlarni albatta bu biz taklif qilayotgan hojatxona ham pulli bo'ladi. Yaxshi tomoni shundaki, hozirgi narxda, ya'ni misol aholimizga o'sha nima deydi qulaylik bo'lishi uchun shu narxni biz tanladik va bu narxda o'sha bir necha yil turishga biz ko'zimiz yetdi raqamlar hisoblaganimizda. Ya'ni davlatga boyagi aytganimdek o'sha biz naqd pul ko'rinishida emas bankka tushadi hamma tushum va topilgan foydadan yana davlatga biz soliq to'lardik. Keyingisi esa bu O'zbekiston o'sha davlati bir so'm pul xarajat qilmasdan davlat tomonidan infratuzilmani
yaxshilagan bo'lardi. Endi Boburjon, mana juda oliy yaxshi niyatlar albatta. Endi bu loyihangizni, mana shu birinchi bosqichdagi loyihangizni O'zbekistonda qaysi organ yoki tashkilot rasmiy jihatdan tasdiqlashi kerak edi va bu qanday jarayonlardan o'tish kerak edi? Biz bu o'sha birinchi loyihamiz iStop'da biz o'zbek turizm bilan biz ishladik. O'zbek turizmga bir ikki vakillarimiz bordi. Vakillarimizga aytishgan, loyihangiz bizga juda ham yoqdi. Biz bu loyihani ko'rib chiqib, o'sha nima deydi, biz tezroq amalga oshirishga harakat qilamiz deb aytilgan. Menga ular aytishgan, o'sha investor tezroq kelib, biz bilan muzokara qilishda bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hattoki biz o'sha O'zbek turizm qo'mitasiga ham murojaat etganmiz, investor kelish uchun viza kerak, viza olishda yordam bering deb. Ular deyishgan, biz o'sha qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz, lekin tashqi ishlar vazirligiga biz aralasha olmaymiz. Ular istasa beradi, istasa bermaydi. Agar investor tezroq O'zbekistonga kelsa, biz ko'rishib loyihani keyingi etaplarini boshlashga boshlab yuborardik deb vakillarimizga aytishgan. Ya'ni o'sha loyihani amalga oshirib bergan Toshkentdagi vakillarimni nazarda tutyapman. Bu o'zbek turizm aytgan, bu to'g'rimi bu gapni? Ha, o'zbek turizm qo'mitasi shunday. Endi nima, Toshkent shahar hokimiyatidagi rasmiylar ham biror-bir gap aytganmi Toshkentdagilar? Biz bu birinchi loyihamiz o'zbek turizm qo'mitasi bilan ishlaganmiz. Bu parkovka masalasi esa o'sha Toshkent shahar hokimiyati bilan ishlayotgan edik. Chunki biz birinchi bo'lib o'sha Toshkent shahardan boshlaganligimiz uchun o'sha Toshkent shahar hokimiyati bilan ish olib borayotgan. Ular ham xuddi shu ko'rinishda javob berishgan, investor kelsin, biz ko'ramiz, prezidentga qilib bersin o'zi, o'sha kerakli biz anolarimizga, rahbarlarga biz bu loyihani amalga oshirishda qo'llab-quvvatlaymiz deb aytishgan. Endi tashqi ishlar vazirligidan biror bir jarayon bo'lib o'tdimi? Ular nima deyishdi? Tashqi ishlar vazirligi, umuman rasmiy bir hujjat olganmisiz, qog'oz? Yo'q, men endi tashqi ishlar bilan men qilmadim. Nima deydi? Bir muloqot qilmadim, faqat elchixona bilan muloqot qildim. Endi elchixona bu bilasiz, tashqi ishlar vazirligiga qaraydi. Lekin ular o'sha vizani berishdi, elchixona paysalga solib, ular ham bilmaymiz, Toshkentdan javob kutyapmiz deyishdi. Toshkentdagilar esa, demak, Tashqi ishlar vazirligidan hech qanday ularga elchixonaga biror bir javob kelmagan. Shunday. Endi Boburjon, mana kirgizishmabdi, mana shunday bo'pti. Endi hozir Ostonada, demak, nima qilmoqchisiz? Endi umuman Qozog'iston rasmiylari qanday qarayapti bu loyihangizga? Umuman Qozog'istonda mana shu loyihalaringiz amalga oshishi nechog'lik reallik? Biz ertaga shu shartnomalar kutilyapti imzolashimiz. Ya'ni shu qatorda men aytishim mumkinki, biz o'sha loyihalarni Qozog'iston elchixonasiga berganimizda elchixonasi tez muddatda ko'rib chiqib bizga rasmiy o'sha javob bergan va o'sha ertagi uchrashuvimizga hatto o'sha Qozog'istonning AQShdagi elchining birinchi ma'uni biz bilan uchib keldi. Ya'ni bizni odamlarimiz bilan birga ayni kunda hozir Ostonada. Ya'ni bu loyihani amalga oshirish uchun. Demak, AQShdan sizni xodimlaringiz bilan Qozog'iston elchisining o'rinbosari uchib keldimi hozir Astanaga? Shunday. Ertaga endi ertaga kim bilan uchrashuv bo'ladi Astanada? Qanaqa rangdagi odam? Biz Astanani Astana hokimiyati hokimi bilan va bir nechta o'sha vazirliklar bilan uchrashamiz bu loyiha masalasi bo'yicha. Endi xudo xolasa siz ko'zingiz yetyapti-da, demak, Astanada bu umuman Qozog'istonda bu loyihalaringiz tasdiqlanib amalga oshishiga. Shunday, chunki Qozog'istonda bilasiz, investorlar bilan ishlash ularda tajribasi juda ham ko'p va bu yerda bir byurokratik bir buyruqlar kuzatilmaydi. Ya'ni investorlar uchun bu yerda bir ochiq va tez o'sha investorlar uchun bir imkoniyatlar yaratilgan bir joy deb bilaman. Endi qarangda Boburjon, mana shu hozir sizni kiritilmayotganligingiz mana umuman hammaga ma'lum, ya'ni qanday ma'lum jihati qandayki, yana taxminlarga ko'ra siz o'sha Bahodir Choriyev, Birdamlik xalq demokratik harakati rahbari oilasidan ekanligingiz, ukangiz, ukasi ekanligingiz uchun kiritilmadi degan taxminlar bor. Umuman shu o'rinda sizni O'zbekistondagi o'sha o'zbek turizm, Toshkent shahar hokimiyati vakillar sizni Choriyevlardan ekanligingizni bilarmidilar ular?
Endi meni vakillarim ayrimlariga aytishgan, o'sha nima deydi, meni o'sha qanaqa qilib ketganligim va men haqimdagi ma'lumotlarni berishgan. Men demoqchimanki, o'sha nima deydi, o'sha Bahodir Choriyevni ukasi bo'lsam unda, lekindek men o'sha prezidentam bu narsani aytib ketdi va o'sha ayrim qonun o'zgartirishlarga kiritildi. Ya'ni prezidentimizning o'zlarining gaplari bor. Ya'ni aka uchun uka, uka uchun aka javob bermaydi, ota-ona uchun bola, bola uchun ota-ona javob bermaydi deb bir necha marotaba o'sha minbarlardan aytganlar. Men ham o'sha nima deydi, men o'zi tadbirkorman, ya'ni siyosatchi emasman. Siyosatga meni xohishim ham yo'q. Men o'sha oddiy tadbirkor, bu loyihalarni olib kelishimning sababi o'sha vatanimizni ozgina bo'lsa ham taraqqiyotga o'z hissamni qo'shishdi, xolos. Siz umuman muxolifatdagi biror bir partiyagami yoki akangizni o'sha birdamlik xalq demokratik harakatiga a'zomisiz? Men o'sha vaqtda boshida ber ana yordam berganman, ozgina nima deydi, xayrixohlik qilganman, lekin o'sha oxirgi 4,5 yildan beri men hech qanday nima deydi, siyosiy yoki boshqa narsa faollik qilmayman. Demak, birdamlik bilan aloqangiz, ya'ni uzviy ravishdagi siyosiy tomondan aloqangiz 4 yil avval uzilgan, shundaymi? Shunday. Endi O'zbekistonda mana video murojaatingizda ham aytib o'tdingiz, yana bir qator mana teletomoshabinlarga ham aytib o'tishimiz kerakki, O'zbekistonda ham, xorijda ham sizga hech qanday huquq buzmagansiz, xudo saqlasin, jinoiy javobgarlik yoki boshqa bir ro'yxatlar, bir nimalarda yo'qsiz, to'g'rimi? Unday bir javobgar? Shunday. Yo'q, yo'q. Endi albatta, bu O'zbekistonda hozir olib borilayotgan mana shu investorlarga olib borayotgan siyosatni ham umuman tushunmayapmiz. Umuman mana ko'pchilik hayron. O'zbekistonliklar avvalambor O'zbekistondan chiqib ketgan o'zbeklar kiritilmagandan keyin qolgan xorijdagilar ham buni, demak, kuzatib boryapti. Endi nima bo'lgan chog'ida ham Bahodir Choriyevni ukasi bo'lish bu jinoyat emas, bu ayb emas. Bahodir Choriyev ham mana bilmaydigan, demak, bilmaydigan odam bo'lmasa kerak, lekin tinglovchilarimizga yana bir marta eslatib o'tmoqchimizki, birdamlik xalq demokratik harakati, demak, Bahodir Choriyev asos solgan. Hozirda, demak, Bahodirxon Turkiston nomi bilan, demak, Facebookda ham, demak, birdamlik xalq demokratik harakati o'z nomi bilan demokratik tashkilot va O'zbekistonda ham bir necha loyihalarni amalga oshirgan hamda u, demak, biror bir demak noqonuniy xatti-harakatlar qilmagan shu paytgacha. Endi boz ustiga mana shu Choriyevlar 7 aka uka Amerika Qo'shma Shtatlarida 13 yildan beri biznes faoliyati bilan demak shug'ullanib keladi. Ularni, demak, mana kenjalaridan biri Bobur Hasan, demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida biznes bilan shug'ullanib O'zbekistonga qaytib borganda shunday voqealik bo'lib o'tdi. Endi Boburjon, endi nima qilmoqchisiz? Mana O'zbekistondagi loyihalaringizga endi qo'lingizni yuvib, qo'ltig'ingizga artdingizmi? Umuman o'zbekcha qilib aytganda, yoki umidingiz bormi? Men to'g'risi, menga ko'plab o'sha xatlar, o'sha nima deydi, murojaatlar bo'ldi. Men to'g'risini aytsam, buni men o'sha bayonotimda ham aytgandim. Meni o'sha ayrim o'sha rahbarlarni byurosida men o'sha O'zbekistonga kirmoqchiman. Lekin o'sha meni o'sha niyatim o'sha aytgan xolis, ya'ni o'sha davlatimizga, xalqimizga xizmat qilish o'sha imkoniyat va sharoitlar yana yomon bo'lyapti, demak, aloqa. Men demak, umuman umidingiz bormi, yana harakat qilmoqchimisiz O'zbekistonga? Shuni men demoqchi edim ko'p, ya'ni bu menda o'sha O'zbekistonga qo'yilmagani o'sha ayrim o'sha rahbarlarni byurokratik buyrug'i ortida bo'ldi. Ya'ni bu loyiha o'sha xalqimiz kerakligi va davlatimizni rivojlanishiga hissa qo'shishini anglagan holda, agar davlat prezidentimiz shu narsani agar qo'llab quvvatlasa, xalqimiz qo'llab quvvatlasa, men loyihani o'sha davlatimiz uchun, xalqimiz uchun amalga oshirishga tayyorman, demoqchiman. Ha, tayyorsiz. Demak, lekin hozir mana siz O'zbekistonga kiritilmaganingiz yuzasidan
tashqi ishlar vazirligiga yoki davlat xavfsizlik xizmati yoki chegara xizmatiga, umuman prezident devoniga shikoyat qilmoqchimisiz? Umuman advokatlaringiz nima deyapti bu bo'yicha? Endi men to'g'risini aytsam, u yerda o'sha grant yo'nalishidagi o'sha buzildi ochig'i. Chunki o'sha xalqaro qonunlar ham oyoq osti qilindi bir tomondan. Chunki men tranzit yo'lovchiman. Tranzit yo'lovchi bo'lgandan keyin yo'lingizda o'sha davom etish huquqiga egasiz. Lekin men bu narsani yoki nima deydi, olmoqchi emasman. Ya'ni bu advokat yoki o'sha ortiqcha bosh og'riqni ham keragim. Shuncha men bu narsa o'sha boya aytganimdek o'sha ayrim rahbarlarning byurokratik buyrug'i bo'lganligi uchun menga nima deydi, bu narsaga men e'tibor ham qaratishni istamayman, e'tibor ham qaratmayman. Tushunarli. Demak, menimcha hamma gapni gaplashib bo'ldik, menimcha Boburjon, shundaymi? Ha, shunda yana bir ozgina qo'shimcha qo'shmoqchi edim. Marhamat, marhamat. Bizda bir so'nggi mana bu oxirgi 2 yildan keyin bu narsa o'zgardi, lekin yana shu narsani qo'shimcha qilmoqchi edim-ku. Xalq bor, xalq bo'ladi, davlat bo'ladi. Davlatni rahbar boshqaradi. Rahbarni esa xalq saylaydi. U xalqda kimdir o'sha rahbarni obradigan siyosatini qo'llaydi, kimdir esa qo'llamaydi. Oddiy misol tariqasida, mana misol uchun Amerika prezidenti Tramp, amerikalik misol uchun ko'pchilik yoqtiradi, ko'pchilik yoqtirmaydi. Bu holat. Ya'ni bu Amerikada sen mana bu prezidentni yoqtirmaysan yoki bosh qilmaysan, sen nima deydi, vatanga qarshi yoki boshqa narsa degan tushuncha yo'q. Men demoqchimanki, shu O'zbekistondan chiqib ketganining sababi o'sha adolatsizlik bo'lganligi va qattiq tazyiqlar olganligi uchun boshqa davlatga chiqib ketdim. Buning demoqchimanki, men misol uchun davlatimiz uchun yoki o'zbek xalqi uchun men biron bir xiyonat yoki men xalqni yomonlagan emasman. Faqat shu o'sha rahbarlarni olib borgan o'sha adolatsiz yuzlari adolatsiz harakatlarini biz o'sha nima edi tanqid qilganimiz uchun biz shu narsaga ya'ni O'zbekistondan bosh olib ketishga majbur bo'lganmiz. Demoqchimanki, biz o'sha vaqtida siyosat deymizmi yoki vaziyat shunday edi. Mana hozir yangi prezident Shokir Mironovich prezident bo'lib ishlayapti. Men to'g'risini aytsam, bunday o'zgarishlardan juda xursandman va o'sha prezidentni olib borayotgan siyosatini to'liq qo'llab-quvvatlayman. Ha, demak endi qarang, Boburjon, mana hozir Astanada yana qancha vaqt bo'lasiz? Astanada 8-chi kuni ortaga uchib ketaman, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlariga. Ha, uni chorshanba kuni bir kun bo'lasiz, endinga uchib kelasizmi chorshanba kuni AQShga? Chorshanbaga kechki qolam uchib ketaman. Ha, endi bizning onalarimiz uchrashuvlarimiz ertalabdan boshlanib, 7-chi kuni ertalab va 8-chi kuni Amerikacha davom ettirish ko'zda tutilyapti, keyin 8-chi kuni ortaga qaytib ketaman. Agar bironta bir uchrashuvda o'zgarish agar bo'lib qolmasa agar. Ha, demak AQShga kelganingizdan keyin umuman Ostonadagi loyihalaringiz nima bo'ldi, uni taqdiri haqida ham menimcha yana bir video murojaatmi yoki umuman jamoatchilikka bildirsangiz yaxshi bo'ladi deb o'ylayman Amerikaga qaytib kelganingizdan keyin. Albatta, albatta bu haqda ham ma'lumot berib o'tish va'da beraman va ma'lumot beraman. Endi albatta qanday kechgani. Albatta, albatta. Endi Boburjon, mana dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Dastur boshida ham aytib o'tdingiz, mana Amerikadan tashqari yana qaysi davlatlarda bizneslaringiz borligi haqida yana bir dasturimiz so'ngida qisqacha eslatib o'tsangiz, mana siz demak Amerika Qo'shma Shtatlarida biznesingiz bor, demak Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha traklarga servis xizmati ko'rsatish bo'yicha biznesingiz bor. Turkiyada esa qishloq xo'jaligi, o'sha fermer xo'jaligi, yana Ukrainada ham dedingizmi? Ukraina va Qozog'iston. Ukrainada qaysi yo'nalish? Ukraina ko'proq bizda o'sha customer service dedi, shuna ko'proq shu yo'nalishda. Ya'ni o'sha xizmat ko'rsatish.
uyam servis. Bilmizmi? Bilmadim o'sha. Servis xizmati. Nima servis xizmatini qaysi yo'nalish Ukrainada? Endi asosan mana bu nima deydi? Operator deymizmi? O'zbek tilida qanaqa tushuntirib sal. Aha. Ya Qozog'istonda esa qanday biznesingiz? Va bu yerda yaxshi yaxshi eshitilmadi. Yaxshi eshitilmadi. Qozog'istonda aytib o'ting, Qozog'istonda. Qozog'istonda xuddi shu menga o'xshash biznes, ya'ni call center va o'sha Amerikadagi tovar mahsulotlarini Qozog'iston davlatiga eksport qilamiz. Qozog'iston davlatidagi ayrim mahsulotlarini o'sha xorij davlatlariga eksport qilish bilan shug'ullanamiz. Mana shu to'rttala davlatda ham mana shu loyihalarni, investitsiyalarni rahbari o'zingizsiz, to'g'rimi loyiha rahbari? Shunday, shunday. Ya'ni hamma o'sha shirkatlarning 100% sohibi o'zim. Ya'ni men hech qanday sherigim yoki nima deydi, partnyorim yo'q. Ya'ni hammasi 100% o'zimga tegishli shirkatlar. Demak, Boburjon, mana suhbatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana 1 soatga yaqin, 1 soatdan sal ortdi suhbatimiz boshlanganiga. Boburjon, endi nima deymiz? O'zbekistonda albatta mana shunday ko'ngilsiz hodisa bo'lib o'tdi. Siz bilan endi ko'ngilingizni cho'ktirmang. Mana O'zbekistonda bo'lmagan bo'lsa, demak, Qozog'iston ham o'zimizni jigarlarimiz, o'zimizni demak, qardoshlarimiz Qozog'istonda bo'lgandan keyin mana Jahongir Muhammad ustozimiz kecha yozibdi Facebook'da. Demak, kunlar kelib Qozog'istonda shu loyihalaringiz hozir O'zbekistonda amalga oshmagan, to'sqinlik qilingan loyihalar Qozog'istonda amalga oshib ketsa, ilohim shunday bo'lsin va O'zbekiston keyin sizga qiziqishi yana ham ortadi degan umiddamiz. Boburjon, suhbatingiz uchun, vaqtingizni ajratib suhbat berganingiz uchun o'zim nomimdan, demak, teletomoshabinlarimiz nomidan tashakkur aytaman. Sizni mana shu boshlayotgan yangi loyihalaringiz, ezgu ishlaringizda ulkan omadlar tilayman. Yaratgan o'zi sizni qo'llab-quvvatlasin. Ertaga Qozog'istonda bo'ladigan uchrashuvlaringizda ham omad tilaymiz va Amerika Qo'shma Shtatlariga safarlaringiz ham bexatar bo'lsin. Hamisha salomat bo'ling. Sizdek, demak, o'g'lonlarimiz, qizlarimiz ko'payaversin. Katta rahmat, Boburjon. Katta rahmat sizga ham va qolaversa o'sha vatandoshlarimizga ham men o'z rahmatimni yetkazmoqchiman. Chunki juda ham ko'p kishi meni qo'llab-quvvatlagani uchun va o'shalarga bir bor katta rahmat demoqchiman. Rahmat Boburjon, salomat bo'ling. Yana AQShga yetib borganingizdan keyin yana suhbatlashamiz, xudo xolasa. Omon bo'ling. Rahmat sizga. Rahmat. Demak, qadrli teletomoshabinlar, mana bugungi dasturimizda biz Amerika Qo'shma Shtatlarida Amerika Qo'shma Shtatlari fuqarosi, asli o'zbekistonlik, ya'ni Qashqadaryoda tug'ilib o'sgan 32 yoshlik, demak, tadbirkor Bobur Hasan bilan biz suhbatlashdik. Bobur Hasan, demak, 3 kun avval 3 avgust kuni demak, Vashingtondan, ya'niki Amerika Qo'shma Shtatlaridan Nyu-York, Moskva, Toshkent, Ostona yo'nalishi bo'yicha demak, xizmat safariga chiqqan va 3 kunlik tranzit viza bilan demak, tranzit yo'nalishi bo'yicha Toshkent aeroportiga 3 avgust kuni 17:00 chamasida qo'ngan va Islom Karimov nomidagi Toshkent aeroportida bir rasmiy, demak, hujjatsiz chegara xizmati majburan Bobur Hasanni Moskvaga deportatsiya qilgan. Demak, o'sha kunni o'zida, demak, Moskvaga yetib borgandan keyin Qozog'istonga uchib borgan Astanaga. Hozir ayni damda Bobur Hasan, demak, Qozog'iston poytaxti Astana shahrida turib bizga, demak, suhbat berdi. Ertaga 7 avgust kuni Qozog'istondagi, demak, biznes doiralari va rasmiylari bilan Bobur Hasanni yangi loyihasi bo'yicha uchrashuv belgilangan. Mana hozir suhbatda o'zi aytib o'tdiki, Boburjon, demak, AQShdagi Qozog'iston elchixonasi birinchi o'rinbosari ham Boburjonni, demak, hamkorlari bilan Astanaga uchib kelgan. Va mana shu ikkita loyiha 50 million dollarlik loyiha
demak O'zbekistonda agar amalga oshganda edi 12 ming ishchi demak ish bilan ta'minlangan bo'lardi. Endi bu loyihani mana qo'shni Qozog'istonda kechirasizlar, amalga oshirishni hozir rejalashtiryapti. Endi bu loyiha demak Qozog'istonda amalga oshishi kutilmoqda. Umuman Bobur Hasanga O'zbekistonga kiritilmaganligini sababi hali rasmiy jihatdan hech kimga ma'lum emas. Taxminlarga ko'ra, o'sha aytib o'tganimizdek, Bobur Hasan muxolifatdagi birdamlik xalq demokratik harakati rahbari, ayni damda Amerika Qo'shma Shtatlarida 15 yildan beri istiqomat qilayotgan Bahodir Choriyevni ukasi hisoblanadi. Lekin Boburjon mana o'zi aytib o'tyaptiki, siyosatga hech qanday aloqam yo'q, birdamlikni tark etganimga 4 yildan ortiq vaqt bo'ldi deb aytyapti. Va O'zbekistonga demak Tashqi ishlar vazirligi ijozat, ya'ni viza bermagan mana shu mart oyidan beri, lekin mana shu 110 dan ortiq 100 dan ortiq elchixona, 100 dan ortiq davlatlarga vizasiz borish va 3 kunlik, 5 kunlik demak tranzit vizasidan foydalanish huquqidan foydalanmoqchi bo'lgan Bobur Hasanni demak O'zbekistonga kiritmagan. Shu bo'yicha demak bugun suhbatlashdik Boburjon bilan, barcha tafsilotlar mana shu dasturimizdan o'rin olgan. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Keyingi dasturlarimizda, umuman mana shu Facebookdagi chiqishlarimizda ham biz talab qilyapmizki, Bobur Hasanni O'zbekistonga kiritilmaganligi bo'yicha O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi hamda Davlat xavfsizlik xizmati, o'sha chegara xizmati, ya'ni Davlat xavfsizlik xizmati ham rasmiy izoh shu kungacha bergani yo'q. 3 avgustdan beri, mana bugun haftani boshi, dushanba kuni, va O'zbekistondagi boshqa, demak, rasmiy ommaviy axborot vositalari ham bu haqda hali xabar berganicha yo'q. Faqat kecha yakshanba kuni Sof UZ saytida o'zbekistonlik deputatni O'zbekiston prezidentiga murojaatini demak nashr qilishgan. Biz yana voqealar, Boburjon bilan bo'ladigan voqealar tafsilotlarini kuzatib boramiz. O'zbekistonga demak mana shu investitsiya kiritmaganligi, bu hozirgi O'zbekistonda olib borilayotgan Shavkat Mirziyoyevni siyosatini mana shu teskari natijasi desak bo'ladi. Chunki amalda O'zbekiston prezidentini hamma demak so'zlari, umuman qarorlari ham bajarilmayotganligini mana ko'pchilik o'zbekistonliklar aytyapti. Va O'zbekiston prezidenti esa xorijda hamda O'zbekistondagi chiqishlarda bot-bot tinmasdan O'zbekistonga investitsiyalar kelishini, O'zbekistonga demak turizmni rivojlantirish, umuman valyuta olib kirish, O'zbekiston iqtisodini rivojlantirish bo'yicha tinmasdan chiqishlar qilyapti. Va bu haqda juda ko'p qarorlar, normativ hujjatlar imzolanishiga qaramasdan mana shunday holat bugun bo'lib o'tdi. Va bu, eslatib o'tamiz, bu birinchi holat emas. Bundan 2 oy avval demak Amerika Qo'shma Shtatlarida yana bir qashqadaryolik tadbirkor Zokir Aliyev ham Toshkentga, O'zbekistonga uchib borganda Samarqand aeroportidan keyin Qashqadaryoda Davlat xavfsizlik xizmati hibsga olib, bir hafta demak tergov qilib, shartli ravishda ozod etdi va sud bo'lib o'tdi. Va ayni damda demak yana eslatib o'tamizki, Zokir Aliyev O'zbekistonda hozir o'sha 90 kunlik vizasini o'tkazyapti va yaqinda Qurbon hayitini o'tkazib Amerika Qo'shma Shtatlariga qaytishi kutilmoqda. Va bu birinchi holat emas. Undan avval esa Shvetsiyadan 2 taniqli huquqbon va siyosatchi Rafiq G'aniyev hamda Muhiddin Qurbonovlar ham bu yil O'zbekistonga borganida Toshkentdan orqaga qaytarilib yuborildi. Xullas, shunday gaplar. Voqea tafsilotlarini yana o'rganishda davom etamiz. Hammaga e'tibor uchun tashakkur aytamiz. Demak, bugungi dasturda Norvegiyadan Kamina Ulug'bek Bakirov Facebook jonli demak suhbatida, efirida olib bordim. E'tiboringiz uchun tashakkur. Barchaga xayrli oqshomlar tilaymiz. Rahmat.